assalomu alaykum aziz do'stlar bugungi videorolikda biz sizlar bilan uzavto motorsdan cobalt damas hamda labo avtomobillarni birgalikda zakaz qilamiz dan moshina sotib olish uchun bizga kerak bo'ladi e, smartfon bitta smartfon kamlik qiladi shuing e, uchun ikkita telefonni yo'qib olamiz chunki e, konkurensiya katta keyin bizga yana kerak bo'ladi notebook. E, notebook bitta ham kamlik qiladi o'rtoqlar iloji bo'lsa 2 ta uchta noutbuk ikkita uchta kompyuter kerak e, mana bu zapis qilayotgan kompyuter ham hozir shu ish bilan shug'ullanadi hammasi bilan birgalikda demak brauzerni no ochasizlar brauzerni no ochganingizdan so'ng zapis ketyaptimi o'zi ha brauzerni no ochganingizdan so'ng savdo nuqta saytiga kiramiz saytga havolani ya'ni ruschasiga aytganda silkasini videoni no ostiga qoldiraman demak bu yerda cobalt ha, hamda damas bor qolgan moshinalar manimcha ko'pchilikka kerak emas hamma shuni shuncha kutgan ekan значит shunday demak vayti tugmasiga bosamiz xohlasangizlar o'zbek tilini belgilanglar farqi yo'q o'zbekchani belgilaymiz kirishga bosamiz so'ngra bizga patch kod chiqadi bu yerdan o'zizga osonrog'ini tanlang обnovitь kod qilsangiz agar o'zgara beradi bu o'zimizga osonrog'ini tanlaymiz misol uchun mana shuni tanladik yozamiz katta y отправить kodga bosamiz va bizga serвеr авторизации van id недоступен deyapti bu degani biz e, avtomobil xarid qilishimiz uchun o'zimizni akkauntimizga kirishimiz kerak bo'ladi bizning akkaunt van e, id tizimiga bog'langan manimcha hammalaringiz van idda ro'yxatdan olib elektron ключ olib qo'ygansizlar men mana o'zimni van idmga kirdim van idga kirish uchun id nuqta egov nuqta uz saytiga kirasiz bunga ham ссылкani ya'ni havolani videoni ostida qoldiraman bu yerda login hamda parolingizni terasiz yoki sizga elektron ключ bo'lsa elektron ключ bilan kirsangiz bo'ladi mobile id id karta ular shart emas demak login hamda parolni teramiz menda уje soxrani bo'lgan voytiga bosamiz vayti bosganimizdan so'ng biz o'zimizni akkauntimizga kiramiz ya'ni uh, id nuqta gov nuqta uz sayti ishlayapti законо lekin jmdan kiramiz desangiz ishlamayapti yani nima uchun ishlamayotganini o'zlaringiz bilasizlar yana bir marta urinib ko'ramiz g v demak siz hech ham xavotirga tushmang agar ololmayotgan bo'lsangiz yoki saytga kirolmayotgan bo'lsangiz hozirda o'zbekiston bo'ylab ikki millionta odam aynan shu saytga kirolmayapti а так kirganlar kirib olyapti siz hech ko'nglingizni tushirmangda oldizga i̇şte, nechta kompyuter bormi smartfon bormi telefon bormi noutbuk bormi hammasidan a shu saytga kiraverasiz bosaverasiz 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 va bosishda davom etasiz agar omadingiz kelib qolsa bu xuddi omad shouga moshina chiqqanda yoki lotareyadan yutganday omadingiz kelib qolsa siz damasmi kobaltmi biror nima e, kontrakt ya'ni shartnoma olishingiz mumkin bo'ladi а так hozircha siz kobalt hamda damas borligidan наслаждайтес e, ruschasiga bahra oling sababi bu erta yoki indinga yo'qoladi mana narxlarni ham ko'ramiz ikki ming yigirma uchinchi yil yigirma beshinchi dekabr nima uchundir lodin inglizcha demak modifikatsiyalar nima uchundir uji yo'qolibdi modifikatsiyalar mayli damasga kiramiz damas damas bo'lsa kerak хотя бы xullas sayt talabga javob bermaydi mojеt talabga javob berar shunchaki nагрузка katta kiber hujumlarga uchrayapti hech kim bunga kiber атака qilayotgani yo'q biz o'zimiz e, ushbu saytga juda ko'p zapros jo'natyapmiz server shunchaki ulgurmayapti e, bu zaproslarga javob berishga ko'rib turganingizdek sayt umuman ishlamaydi demak boshqa brauzerdan kiramiz хотя mana shu yer ishlab turuvdi boya hozircha ham ishlamayapti do'stlar ushbu havolani soxraniть qilib qo'yinglar e, ushbu havola bo'yicha siz xohlagan payt ishlab ketsa damas zakaz qilishingiz mumkin quyidagi havola bilan oxir to'rt yuz o'ttiz olti bilan tugaydigan havola bilan siz cobalt зakaz qilishingiz mumkin demak nima bo'lgan birinchi bo'lib ushbu ssilkaa yaratilgan ushbu soha veb saytda shunchaki ushbu joyi aynan mana shu joyi asosiy saytga kiritilmagan asosiy saytga kiritilmagan bilsangizlar cobalt hamda damas bu yerda yo'q edi lekin silka bo'lgan mana silka orqali kirilib zakaz qilsa bo'lgan zakaz qilingan birdaniga yigirma mingta o'ttiz mingta shartnoma bo'ldi demak zakaz qilingan keyin esa oxiriga bir ozroq shartnoma qolganga hammaga aytilgan uje hamma zakaz qilib bo'lgan keraklisini и qolganini bizaga endi tarqatishyapti kelishilgan bo'lishi mumkin yana xullas agar biror kishi shartnoma olgan bo'lsa kommentariyada yozinglar kommentariyani o'qinglar bugun videorolikda manimcha sizla shartnoma olsa bo'ladi deb o'ylayapsizlar yo'q bir haftadan keyin nasib bo'lsa cobalt hamda damas yo'qolgandan keyin bemalol qolgan avtomobillarga siz shartnoma olishingiz mumkin video yoqqan bo'lsa albatta layk like bosing kommentariya yozing uh, videoizni kimga jo'natishni işte o'ziniz bilasiz keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr do'stlar